Assalomu alaykum hurmatli ustozlar. Mana biz bugun o'zbek tiliga davlat maqomi bergan kun, til bayramini nishonlayapmiz. Hozir 5-chi guruh tinglovchilarimiz bu tadbirga juda ham katta tayyorgarlik ko'rib kelishgan. Marhamat, so'z navbatini bu kishilarga beramiz. Tadbirni chiroyli qilib tashkil etadi. She'rlar, qo'shiqlar, raqslar tayyorlab kelgan. Marhamat. 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. Va shu kundan boshlab respublikamizda barcha davlat ishlari o'zbek tilida yuritila boshladi. Hozir men Muhammad Yusufni ona tilim she'rini aytib bermoqchiman. Ming yillar kim, ming yildir kim bilbil kalomi o'zgarmaydi yaxlit hamisha. Ammo sho'rlik to'tining holi o'zgalarga taqlid hamisha. Ona tilim sen borsan shaksiz, bulbul kuyini she'rga solaman. Sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Garchi zo'g'on qilganlarni yoqtirmadim. She'r yozdim, bo'lak ishni qildirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam eziladi bag'ri tilim. Ona tilim, kechir meni, ona tilim. Guruhimiz qizlari bilan sahna ko'rinishi tayyorlaganmiz. E'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Marhamat.